Jonahaydan kelgan tekshirish o'miki Sharq Turkistondagi terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash xizmatini tekshirib tadqiq qilib yo'l yo'riq bergan. Xitoyning zuoni bo'lgan Tangritog' to'rining xabarida ko'rsatilishicha, Xitoyning davlat komissari, jamoat xavfsizligi ministrligining ministri Zhou Keji 6 oyning 11 kundan 15 kunigacha tekshirib tadqiq qilish guruhini boshlab, Sharq Turkistonga kelib atalmış terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash xizmatini tekshirib tadqiq qilgan hamda muhim yo'l yo'riq berganligi ma'lum. Gavkaji tekshirib tadqiq qilish guruhini boshlab ilgari keyin bo'lib Urumchi, Xotan, Qashqar, Qizilsuv Qirg'iz avtonom oblasti va ishlab chiqarish qurilish bintuani 14-shisiga berib, asos qatlamdagi jamoat xavfsizlik o'rinlari va chegara birinchi sepini tekshirib tadqiq qilgan. Hamda ko'p maydon suhbat yig'iniga riyosatchilik qilib, Sharq Turkistonda ilib berayotgan atalmış terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash xizmatining ahvolini yaqindan kuzatgan. Tekshirib tadqiq qilish guruhsidagilar 6 oyning 15 kuni tushdan keyin Chonchanggo bilan suhbat o'tkazgan. Chonchanggo so'zida Jonahayning jamoat xavfsizlik ministrligi qatorliq davlatning ministrlik komitetlarining uzoqdan buyon o'zini zo'r kuch bilan qo'llaganligiga chin ko'ngildan rahmat aytgan. Chonchanggo mundaq degan: Xi Jinping yadroligidagi partiya markaz komitetining Sharq Turkistonni idora qilish tadbirini qat'iy izchillashtirib, diqqatni bosh nishonga markazlashtirib, birikma mushni yaxshi etib, yo'l ichib yangilik yaratib, bosh cho'kirib jafoliq ishlab, Sharq Turkistonda umumiyat muqim vaziyatni kontrol qilg'ili bo'ladigan, yuzini yaxshi bo'lgan vaziyatni barliqqa keltiramiz. Sharq Turkistonni idora qilish tadbirining dona, to'g'ri bo'lganligi, jamoat xavfsizlik ministrligi qatorliq davlatning ministrlik komitetlarining zo'r kuch bilan qo'llashidan bo'lgan. Chonchanggo munolarni bildirgan. Biz Xi Jinping yadroligidagi partiya markaziy komitetining atrofida uyushib, Sharq Turkistonni idora qilish tadbiri bo'libmi ijtimoiy muqimlik va abadiy amallik bosh nishonini qat'iy izchillashtirib va amaliylashtirib, ogohlantirish signalini uzoqcha yangiritib, doim hushyor bo'lib, universal tadbir qo'llanib, hodisada mohiyatni tuzab, uzoq muddat jang qilish ideyasini mustahkam turg'izib, terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash birikma mushni yaxshi etib, Sharq Turkistonda ijtimoiy umumiyatning sijil, inoq, muqim bo'lishiga butun kuch bilan kafolat qilib, tirishib, ittifoq inoq,ovat boy, madaniy alg'i bosgan, xotirjam yashaydigan Jungoch sotsialistik Sharq Turkiston qurib, Xi Jinping yadroligidagi partiya markaziy komitetini xotirjam qilib, butun keladigan Xitoy ko'chmanlariga baxt yaratamiz degan. Gavkaji so'zida mundaq degan: Sharq Turkistonni uzoqcha qurishda hodisada mohiyatni tuzash, universal tadbir qo'llanish, muqimlik asosida ilgirlash, uzoqcha to'kib qo'shishni turib, Sharq Turkistonning ijtimoiy muqimligi va abadiy amaliga qat'iy tavranma ilgari surish kerak. Sharq Turkistonda qattiq zarba berish, maxsus kurishni davomli cho'nqurlashtirib, asabiylikni tugutish xizmatini cho'nqur ilgari surib, terrorlikqa qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash birikma mushni butun kuch bilan yaxshi etish kerak. Partiya, hukumat, armiya, saqchi, bingtuan, xalq olti bir gavdalashgan xizmat mexanizmini aqliy iqtidorli chegara boshqarish aslahalarini mukammallashtirib, chegara mudofaasini mustahkamlaydigan po'lat istakamni haqiqiy shakllantirish kerak. Sharq Turkistonni idora qilishda jamoat xavfsizlik qo'shinini zo'r kuch bilan qurib chiqish kerak deb ko'rsatgan. Kuzatchilar birdek Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda jazo lagerini ko'paytirish bilan birga hozirga qadar tutqun qilingan Sharq Turkistonliklarni 3 millionga yetkazgan bo'lsa-mu, yana tutqun qilishni davomlashtirganligi hamda jazo lageridagi bioximiyalik tajriba qilish salmoqini yana oshirganligi, o'lgan Uyg'urlarning jasadlarini bartaraf qilishda ko'ydirish orqali yo'q qilib, iz qo'ymaslikka harakat qilayotganligi ilgari surilmoqda.